Xabaringiz bor, joriy yilning 5-iyun sanasidan boshlab respublikamizdagi barcha prezident maktablarida yangi o'quv yili uchun hujjatlarni qabul qilish boshlanadi. Xo'sh, bu yilgi prezident maktablariga kirish uchun bo'ladigan imtihonlar qay tartibda o'tkaziladi va nechta o'quvchi qabul qilinadi? Shu va boshqa savollarga muxbirimiz Mamadiyor Muxtorov javob izlab ko'rdi. Ayni paytda O'zbekistonda 4 prezident maktabi o'z faoliyatini yurityapti. O'tgan yili ushbu maktablarga o'quvchilar imtihonlarni 2 bosqichda topshirishgan. Birinchi bosqichda matematika fanidan 30 test savolini yechish talab etilgan bo'lsa, ikkinchi bosqichda tanqidiy fikrlash, muammoni yechish va ingliz tili fanidan o'z bilimlarini sinovdan o'tkazishgan edi. Bu yilgi imtihonlar ham qariyb shu tarzda bo'lib o'tadi. O'tgan yilga agar solishtiradigan bo'lsa, ingliz tilidan o'tgan yilda listening komponenti bo'lgan, ya'ni tinglab tushunish. Bu yil mana shu listening komponentini olib tashlagan Cambridge. Shu eng katta farqi shu hamda imtihonga ajratilgan vaqt qisqargan. Matematikaga 60 minut beriladi, tanqidiy fikrlash, muammoni yechish va ingliz tiliga 115 minut vaqt beriladi. Joriy yil respublikamizning yana 10 hududida prezident maktablariga hujjatlar qabul qilinadi. Ammo Toshkent, Xiva, Namangan hamda Nukus shaharlaridagi maktablarga qabul faqatgina 5-chi va 6-chi sinflar uchun bo'ladi. Sababi o'zi prezident maktabni tashkil etilganida, yangi maktab qurilganda 5-10 sinflarga qabul bo'ladi. Ya'ni 5, 6, 7, 8, 9, 10 ga qabul bo'ladi. Sababi yangi maktab uni to'ldirish kerak. Kelasi yilga faqat 5-chi sinfga qabul bo'ladi. Ya'ni 4-chi sinf bitiruvchilari topshirishi mumkin. O'tgan yili pandemiya sababli biz kirish imtihonini o'tkaza olmadik. Shu sababli bu yil hozirgi paytda ishlayotgan 4 maktabga 5-chi va 6-chi sinfga qabul bo'ladi. Qolgan hududlarda ochilayotgan maktablarga 5-10 sinfgacha qabul bo'ladi. Mazkur maktablarga hujjat topshirish istagida bo'lgan har qanday o'quvchining talab qilinadigan fanlardan yillik bahosi 5 bo'lishi shart. Misol uchun 5-chi sinfni to'ladigan bo'lsak, matematika bilan tabiatshunoslikdan talabgor 5 bahoga yilni tugatgan bo'lish kerak. Va hokazo 6-chi sinfda, 7-chi sinfda shunaqa ko'payib boraveradi. STEM fanlar bo'yicha a'lo baholarni bitirgan bo'lish kerak. Yangi o'quv yili uchun hujjatlarni topshirish jarayonlari 5-iyun sanasidan boshlanib, 20 kun davom etadi. Talabgor hujjatlarni topshirayotganda onlayn tarzda topshiradi. Qulaylik yaratish maqsadida o'sha portal.pima.uz maxsus portalimiz yaratilgan. Shu portal orqali talabgorlar, ota-onalar bemalol hujjatlarini topshirishi mumkin bo'ladi. Kirish imtihonlari o'zbek, qoraqalpoq va ingliz tillarida bo'lishi mumkin. Topshirayotgan paytida o'sha tilni ham tanlash kerak bo'ladi. Har bir sinfda 12 ta o'quvchi tahsil oladigan maktablarda maxsus fanlardan chet ellik mutaxassislar dars beradi. Ta'lim o'zbek va ingliz tillarida olib boriladi. Kimya, fizika, biologiya, IT, matematika va ingliz tiliga chuqur yondashilgan Cambridge Assessment tashkiloti tomonidan berilgan o'quv dasturini biz o'zimiz milliy o'quv dasturi bilan moslashtirib, mana shu bolalarga dastur yaratilgan. Shu dastur asosida o'qitiladi. Eslatib o'tamiz, o'tgan yilgi qabul jarayonlariga 30 mingga yaqin o'quvchilar hujjat topshirgan. Ulardan 576-tasi 4 shahardagi prezident maktablariga qabul qilingan edi. Joriy yilgi mavsum uchun 14 hududdagi maktablarga 1700 ta o'quvchini qabul qilish rejalashtirilgan. Imtihonlar iyul va avgust oylarida o'tkaziladi. Mamadiyor Muxtorov, Jasur To'lqinov, Hudud informatsion dasturi uchun.